Yakında kuzatuvchilarimizdan so'rashgan edi. Uchtepa tumani Taqachida ham sotilayotgan joylarni ko'rsating deb. Qadirdonlar, shunaqa mahallaga yetib kelganmizni. Ko'rdinglar, mahallamizda faizli asfalt qilingan va eng asosiysi keng mahalla. Orqamizda 5 sotuvli yer maydoniga ega bo'lgan uyimizni sotuvga qo'yilgan. Yerimizdan razmerini aytadigan bo'lsam, fasadimizning kengligi 18 metr, uzunligi 28 metr bo'ldi. Hozir ichkariga kirib, sharoitlarini sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Ketdi. Hop, mana qadirdonlar uyga ham kirib oldik. Asosiy binolarga keladigan bo'lsak, o'ng tarafda ikkita xonasi bor va bu yoq burchagida yuvinish xonasi, hojatxonalar. Chap tarafimizda bo'lsa 4 ta xona bor, ikkitasi mehmonxona, ikkitasi yotoqxona. Hovlimizni mana chap burchagida kattagina yashil hudud qoldirilgan va yon tarafdagi binoda ikkita oshxona, ikkita hammom tualeti bo'ldi. Ya'ni bu yoq tarafda bitta oila, bu yoq tarafda bitta oila ham bemalol yashasa bo'ladi. Sababi bu yoq past tarafdagi bino ham remont qilib yaxshi holatda turibdi. 4 ta xonasi bor. 2 ta mehmonxona, 2 ta yotoqxona. Mana bu yoqda ko'rayotganingizdek, kattagina naves qilingan, bu yoqdan ham bemalol yoz faslida ovqatlanib o'tiriladigan sharoitlar qilib foydalansa bo'ladi. O'zi bu joylarda har doim ham sotiladigan yerlar, uchastkalar chiqavermaydi. Yaxshi mahalla sababi 200 ming dollar so'rashyapti qadirdonlar shu uyimizni yana kelishiladigan joylari bor. Bu videoni pastda opisaniyasida uy egalarining nomerini qoldiramiz. Tepasida kelib savdolashsangiz, bab kelishtirib berib yuborishadigan joyi.